Oldin kesilgan ekan-da. Ha, 2 yoshimda kesgandi ko'rchagimni. Bo'lmasa boshlaymiz operatsiyani. Boshlang. Qani, meni qo'lim emas, Iker Casillas qo'li. Qaychi? Ani qilmadingmi dezinfeksiya? To'xtang. Ming bor uzr akalar. Shu uyda gazni o'chirdimmi, yo'qmi, xayolimda bilmayman. Shunga 2 minutga uyga borib kelsam bo'ladimi? Bo'pti, borib keling. Operatsiyada endi qanday chiqasiz xudo biladi. O'shada ko'ngil xotirjam bo'ladi. Bor. Sevara ham kesirva bo'pti. Qaysi sevara? 4-bo'limdagi. Vohidova kesibdi. Ming bor uzr akalar. O'chirgan ekanman. Sizlar ham ancha kutib qoldinglar. Ha, boshlaymiz operatsiyani. Tak, meni qo'lim emas, Robert Lewandowskining qo'li. Boshladik. O'lsin. Shetda o'chiribman. Xolodilnikda ichidagi narsalarni olmabman-ku. Erib ketadi aka. 2 minutga borib kelib, shunda olib kelaman. Kalla ekan-da. Davay tez borib keling aka. Meni boshqa operatsiyalarim ham bor. Boring. Uchib borib kelaman. O'g'lay turmushga chiqdimi? O'zisi yaxshi chiqmayapti uni. Nimaga? Bilmayman. Ming bor uzr akalar. Mana bravo sariyog'lar qolib ketgan ekanda. Xolodilnikda erib ketsa endi jalkada. Agar xohlasanglar operatsiyadan oldin mazza qilib yeb olamiz. Zo'r bo'lardi, kuch bo'lardi. Chop bitta issiq novoyni olib keldi, novoyni bilan zo'r ketadi-da bu. Bo'ldi, azob qilaman. Oh, bravo. Premium ekan-da bu. Zo'r ekan sariyog'chasi. Zo'r. Tayyor bu. Tayyormi? Endi operatsiyani boshlaymiz. Meni qo'lim emas, Fabio Cannavaraning qo'li. To'xta. Narkoz qildimi, qilmadimi? Xayrullo. Narkoz qilmadingiz-ku. Yo'q, qildingiz. Nimadir Qildimmi? qildingiz-ku. Ha, mayli. Qildingizmi? Bilmayman, hali qilaylik. Ay! Yo'q, qilmabman. O'ryapti. Yo'q, zoz nimani kesdingiz? Yo'q, uni kesib o'ribman. Qon ketyapti. Tabajak, masum alacak, zo'rimjak.